Dadasi, ana qizingizga sovchi jo'natgan yigit bilan uchrashib keyin. Ha, xo'p, qayda bo'lar ekan? To'yda bo'lar ekan, u kunda to'yda yurar ekan. Ha, bo'pti, xo'p, xo'p. Şahınlardan söyler, şahınlardan söyler. Sallanır bakalım, sallanır bakalım. Şahınlar yana bakalım. Ish qilib shu bo'lmasin-da kuyov bola. Otingiz nima? Jimmy, Familiyasichi? Vardi. Yo, siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz, shunaqa organizatormiz, tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Men dars o'taman. Ah, xudoga shukr, qaysi maktabda men qizimni qona bog'arkin deb o'ylab yuribman. Raqs maktabida. Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi ham chiqqanmi? E ko'rmadingizmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib emas ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti mana yerdan, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Birorta qizga qaramasdan Bo'ldi, bo'ldi. Meni raqqosaga beradigan qizim yo'q, tushundingizmi? Siz ular raqqosada ustidan kulmay o'zi bir raqqosalik qilganlarida esingizdan chiqib qoldimi to'yda mana. Qarang. Videoni qaydan oldingiz? Organizatorlar tashlab berishdi. Bo'pti, qizimni beraman. Faqat video hech qayerda tarqab ketmasin, xo'pmi? Berasiz a? Jimmy, ketdik sensiz to'y qizimayapti. Ya tavba. Kuyoving raqqos bo'lsa, dardingni kimga aytasan? Qanaqa o'ynadi? O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Yo'q, chiqolmayman. E, hozir chiqmasang qarama, o'zim kiraman, bo'pti? Yo'q, kirmang, dadam uydalar. E, dadang hozir butun dunyo bilan shu. Dadang Barsa fanati, Barsa bilan Jironani ko'rib o'tiribdi, bilaman uni. Yo'q, yo'q. Bo'pti, hozir kiraman, jim. Qo'lingni ko'tar. Kimsan? Assalomu alaykum. Santexnik chaqirmadingizmi? Santexnik? Iya, ha, ha, ha. Ha, nima, tomdan tushasan, yur. Ha, eshik yo'q ekan. Ko'rinyapti. E, bu bu shokolad. Shokolad bilan u ish qilmasam ish qilaman-da shokolad bilan. Ha, bo'pti, yur. Mana mana shundan suv chiqmayapti. Mana, mana tuzatdim bo'pti. Ya, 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 mana, mana, mana. Bunday qilganda suv chiqmayapti. Ha, o'chib qolyapti-da. Ha, Chiqib turish kerak. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Bo'l, tuzatsa bo'ladi. Bo'l, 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 bo'l. tuzat. Men buni choy bilan ichib turaman. Dadasi Barsani ko'rgan kirib ketishi kerak. Dilnoz. Dilnoz. Qanaqa Dilnoz? Dilnozalar dilim poralar. Ashula aytyapman. Dilnozalar, dilim poralar. Cho'ta tushmayapti. Tog'a, ko'nglingizga olmang, bir piyola suvingiz yo'qmi? Gul qaydan paydo bo'ldi? Kimga? Sizga to'g'risini aytsam, sizga mehrim tushib qoldi. O'shanga gul olib keldim. Meni birinchi marta ko'ryapsan, qanaqa mehring tushadi? Sizni tushlarimda ko'rardim. Tuzaldimi yo'qmi? Yo, yangi smesитель qo'yish kerak ekanda, u Golden Imagination Barbie Butanol degani borda, o'shandan olib kelaman, yaxshi bo'ladi. To'xta, birga boramiz. Yuring. Qayga keldi? Hamrohga keldik. Hamroh maishiy texnikalar do'konida o'z narxida degan aksiya ketyapti. Qanaqa u? Masalan, Artel, Avalon, Shivaki, Vesta, Royal mahsulotlarini zavodda ishlab chiqarish narxida sotsangiz bo'ladi. Bu degani qo'shimcha ustamalarsiz sotib olasiz. Ha, yaxshi, pensiya chiqsa olar ekanman-da. Yo, yo, pensiya chiqqanda demang, 16-oktyabrdan 31-oktyabrgacha amal qiladi. Shoshilib qolish kerak. Keyin Hamrohda hamma filiallarida amal qiladi bu aksiya. Tak. Tak. Yo, tanlaysizmi yo'qmi o'zi? Yo, o'sha hozir Golden Imagination Barbie Butanol deganini olmasangiz tushmaydi siz o'shaning uchun hozir tak. Monimi? Ha? Shu, shu. Alo. Qayerdasiz? Dadam ko'chaga Ha, chiqib ketdi. bildim. Hozir to'xtab o'zim qilaman, hozir to'xtab. Hozir boraman qizim, hozir boraman. Bila qoladingizmi? Nima qilamiz? Mo turba bor-u. Mana shu turbani hozir og'zingga tiqaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu mani uyim, hamma joyi tishini. Qorong'u xona, mani joyim. To'xta. Qizingga olgan shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. Ozgina siqilib qoldim. Jonginam yurak og'riydi. Nega badanim titraydi? Bir ikki yil vaqtliroq harakat qilganingda mana bu qo'lingni taksi to'xtatishga emas, Lamborghini rangini tanlashga ishlatarding. Toy bola. Ozgina siqilib qoldim. Ozgina siqilib Yuribsan sanam bolani orqa. Yoshligingda Ronaldo bo'lmoqchi eding. Orzular orzuligicha qolibdi-da. Futbolist. Ozgina siqilib qoldim. Ozgina umr o'tar, vaqt o'tar. Anaqa shunaqa xor bo'lib o'tirishingiz yoshlikda qilgan xatolaringizdan emasmikin? Toy bobo. Ey, ibratli video. Baki. Men milliarderman, jinni. Sanga o'xshagan bir motivatorlar darsida bir toza havoda o'tirib bo'lmaydimi? Ova ayta villam bor, просто toza havoga chiqdim. Necha kirdingsan o'zi? 17. Bu yurishing otangni 17 yil oldingi xatosi emasmikin? Va amaqa nog'ma yedirma odam, amaqa, amaqa. E ketdi, ey. Bola kutib o'tirish nima nesi? Amon to'g'irlab qo'y, hozir to'xtab tur. A ber, men to'g'rilab turaman. Kelib tur, ber. E sen umringda qo'lingga otvertka ushlamagansan. Qo'lingdan kelmagan ishga aralashma, hozir to'kpa ko'rib ish ko'rsatasan. Ya bu xom mana, mana shuni olaylik, mana shu zo'r chiqadi. Aralashma. O'tgan safar tanlaganing oppoq chiqdi. Men o'zim tanlayman bu safar. Aralashma. Aka, game beraymi, boshlaymizmi? Aka, bizdan bir kishi kelmadi, 4 ga 5 o'ynayveramiz. Nimaga o'rtog'iz bor-u? Bumi? A bu bot-ku, bizga ziyon tegadi. Bu GTA o'ynaydi xolos. Boshlaylik. E, hozir to'xta. Yoniga o'tib bitta katesa qildirasani. Jinnimi? Sen pravang yo'q, haydashni ham bilmaysan. Ish ko'rsatasan, o't oldiga o'tir. Yana xafa bo'ldi. Ke bo'pti, ke. Yo, yaxshi haydayman, o'tda bitta. Ikki metr ham yura olmadingki, mol o'shancha bilmagan narsangga aralashaverma deyman. Tosh mashinadan. Ya tez-tez tushay arazlamasdan. Bekor berdim, o'zi bekor berdim. Yana arazlayapti-yu.